assalomu alaykum hurmatli youtube tomoshabinlari o'tgan videolarimizda youtube kanal konkursga qo'yilgandi o'sha youtube kanal g'olibini e'lon qilamiz akalar ukalar menga do'stlar podpiska bosmagan bo'lsangiz, podpiska bosib qo'yishlaringni iltimos qilaman agarda bu video yoqsa layk like bosib qo'yinglar bu e, video bu youtube kanal haqiqoniy kimga tegishligini ko'ramiz men promo efir qilmoqchi edim Promo efirim menda mingtadan oshiq podpiscчик bo'lmaganligi uchun прямой efir <laughs> qilolmadim lekin bitta narsani eslatib qo'ysam bu youtube <laughs> kanalga qo'ygan ikki ming olti yuz qirq uchtalikmi shunday kanalim juda ham aktivligi past chunki men ikkiyuz necha yildan beri bu youtube kanali ishlataman ishlatar edim ikki yuz nechi mingtadadir просмотр bo'lib ketgan bitta videolarim lekin men youtube kanalda videolarni o'chirib tashlagandan keyin aktivlik bilasizlar youtubeni yaxshi tushunganlar biladi bu youtube kanal juda juda ham o'lib ketgandan keyin aktivligi umuman yo'qolib ketgandan keyin men video videolar qo'ydim yana aktivligkni ko'tarib ko'tardim va yo'nalishni yana o'zgartirmoqchi bo'ldim yana videolar o'chirib tashladim keyingi safar video qo'yganda aktivlik yana o'lgandi keyin meni bir 3 ta youtubeda kanalim bo'lganligi uchun aktivlig zo'r kanallarim bo'lgani uchun men u youtube kanal ishlatmadim anchadan beri примерно bir ikki oylarmi bir yarim oylar ishlatmadim yana xudo xohlasa sizlar bu youtube kanalni olib aktivligini yoqib olib ya'ni bir oyda bir oyda yo bir yarim oyda har kuni ikkita uchtadan video qo'yib o'zlaringni yo'nalishlaring bo'yicha bu bu videoni bu kanalni aktivlik ko'tarib oihlaring mumkin lekin aktivligi o'lgan degani ikki ming olti yuz qirqta odami bor degani bu kanalda ikki ming olti yuz qirqta odam bor shuni eslab qolinglar bu, bu degani youtube bitta nima deydi youtubeda bitta mana shuni bajargansizlar ikki e ming olti yuz mingtadan oshiq pul bo'lishi kerakku monetizatsiya yoqish uchun zo'r imkoniyat youtube g'olibini aniqlab olamiz kimdir podpiska bosmagan bo'lsa podpiska bosinglar agar kimdan kim layk bosmagan bo'lsa shu videoga layk bosib qo'yishlarini iltimos qilaman men youtube kanallarim ko'pligi uchun mana bu kanalga vaqtim yo'q video qo'yishga mana assomiddun nur assalomu alaykum akalar ishlaringizga omad men sizni har bitta videolaringizni kuzatib boraman bundan keyin ham ijodingizni davom ettiring assomiddin nur akamiz o'sha e, konkursimizni g'olibi bo'ldi akalar uzr so'rayman men yigirma oltinchi dekabr kuni va'da bergandim lekin sal vaqtim bo'lmaganligi sababi e, ancha qolib ketdi bu manavu As assomddin nur akamiz bizning g'olibimiz bo'ldi asobiddin nur akamiz bizning e, konkursimizning g'olibi bo'ldi bizga bog'laning xudo xohlasa men bu videoni bu akamiz bilan bog'lanib xohlasang hozir bog'lanaman qanday bog'lansak bo'ladi o'sha kommentariy bormi yo'qmi bir ko'raylik birinchi ana assomiddin nur akamiz assalomu alaykum aka ishlaringizga omad men sizni har bitta videolaringizni kuzatib boraman bundan keyin ham ijodingizga davom ettiring aka manakag okay. xudo xohlasa bu akamizga men yetkazib beraman yetkazib berayotgan paytim ya'ni e, akkaunt parol bilan e, emailni beraman akamizga o'zlarini nomerlariga registratsiya qilib oladilar xudo xohlasa akami ijodlariga omad xudo xohlasa shu youtube kanal ko'tarilib ketishiga ko'zim yetadi ya'nibo qolganlar xafa bo'lmasin qolganlar qolganlarga ham xudo xohlasa boshqa konkurslarimiz g'olib bo'lishlarini umid omad tilab qolaman xudo xohlasa akalar sizlar ishlaringga omad yangi yillarni yaxshi o'tkazinglar xudo xohlasa hammalaringni keladigan ikki ming yigirma e, ikkinchi yil baxt va saodat olib kelishiga umidm bor hop videoyim shundan iborat agar podpiska bosmagan bo'lsangiz podpiska bosinglar agar kimda kim like bosmagan bo'lsa like bosib qo'yishlarini iltimos qilaman